oldi va yangi versiyada 50 dan ortiq narsalar qo'shiladi. Yo WhatsApp oppoqlar, bu videoda men 1.21 yangilanishlarda nimalar bo'lishini sizlarga ko'rsatmayman. Nima cho'rilamanmi men? Hazil o'z yo'liga. Короче, 1.21 versiyada bizlarni yangi struktura, yangi skelet, yangi bloklar, yangi qurol, yangi mob va yangi paypoqlar kutmoqda. Joylarga yaxshilab o'rnashib olib, yeb ichishga narsalar olib olinglar. Men videoni boshladim. Bolalar, o'tgan safargi videoimda sizlardan faqatgina 5000 ta like so'ragandim. Nihoyat bir oy deganda 5000 ta like bo'ldi. Nima bolalar, sizlarga bunaqa videolar yoqmaydimi? Короче, bu videoga ham 5000 ta like yig'ib bersanglar, shu kanalda bundan da zo'r video chiqadi. Shuning uchun ko'p kutib o'tirmay like bosing. Qanaqancha odamga bu videoim yoqibdi. Bu videoda men hozir aytgan 1.21 versiyada qo'shiladigan barcha narsalar haqida ma'lumot berib o'taman. Yangi struktura, Trial Chambers, ya'ni sinovxonalar degan yangi struktura o'z tupug'imda pastda joylashgan. To'g'rirog'i yer ostida kamdan kam uchratish mumkin, ammo Trial Chambers strukturasini osongina topish yo'li ham bor. Birinchi qishloq topasizlar, keyin jetelni oldiga borib savdolashasizlar. Undan nima bo'lsa sotib olaverasizlar va yangi sotiladigan narsalar ochila boshlaydi. Va eng oxirida unda Trial Chambers xaritasi bo'ladi. Uni sotib olsangiz bu strukturani osongina topishingiz ham mumkin. Bu strukturada 1 yilda ham erishmagan narsalaringizni bir zumda erishishingiz mumkin. Trial Chambers. Yo bismillah. Qayerga paydo bo'ldim? Bu nima? Trial Chambers. Yo bunaqa teshiklarga kirmayman. Otam aytganidek o'zim vijivaniya qilaman. Xo'p, bu daraxtni olamiz. Boshqa joydan almos topishim kerak. Ketdim men. A few moments later. Va nihoyat almos topdim. Full almosli kiyim qila oldim, yaxshi. Kimida bu? Assalomu alaykum, brat. Assalomu alaykum. Men bu teshikka kirib ketdi. 1 yil oldin men bu teshikka kirmadim lekin. 1 yil emas, 2 yil oldi bo'ldim. Mana brat, sog' bo'ling. What the fuck? Lekin ularni olish qiyin. Nega qiyin deysizlarmi? Chunki u yerda bir-birda xavfli turli nigerlar tug'iladi. Nigerlar ko'pligidan buni to'xtatish uchun tug'ilish joyini sindirmoqchi bo'lsangiz, ular sinmaydi. To'g'ri eshitdingiz, ular sinmaydi. Bu strukturada esa 11 ta har xil quyidagi nigerlar chiqib keladi. Priz niger. Bu haqida videoning oxirlarida ma'lumot berib o'taman. Slime niger, zomber, zombi demoqchi edim. Otasi tuqqan zombining bolasi. Husk cho'l niger. Bobget, skelet urug'idan chiqqan yangi tur. Bu haqida ham keyinroq ma'lumot berib o'taman. Stray, qorli qiltiriq niger. Urgimchak odam, g'or urgimchagi va Silverfish. Struktura mavzusi tugadi. Ammo lekin biroq agarda savollarga javob berib o'tsam, men bu struktura haqida undan 4% gapirdim. Qolganini 1.21 yangilanish kelsa ko'rasizlar. Nima uchun qolganini aytmasangiz hacker deysizlarmi? Nima men sizlar cho'rilamanmi tekinga ishlaydigan? Tugadi. Minecraftda yangi qurol. Yo, bunaqa qurol emas, uzr, o'rganib qolma. Zmes. Bu qurol o'ta go'zal bo'lib, soch tarashda ishlatishingiz mumkin. Mayli. Zmes, ya'ni o'zbekchasiga guruch. To'g'ri eshitdinglar. Bu qurol bilan osh qilsa bo'ladi. Zmes 1.21 yangilanishda yagona qo'shiladigan noyob qurol. Zmes, ya'ni Minecraftda yangi qurolni yasalishda Have Cory va Priz Rod kerak. Bilaman nima deganimni tushunmadinglar. Hozir tushuntirishga harakat qilaman. Have Cory, ya'ni 1.21 da qo'shiladigan yangi blok. Uni topish 2% ga teng. Bu degani 1.16 versiyada qurbaqazlashdagi gap. To'g'ri, Have Cory blokini kam hollarda uchratamiz, ammo uni qayerda uchratamiz degan savol ham bor. Har holda dadamning uyida uchratib qolmasam kerak. Xo'p, uyga ham keloldik. Kiramiz, o'sha dadam uyda bo'lsalar kerak. Bittagina tapor olib o'zimning uyimga olib ketaman. O'zi bu yerda hech kim yo'q, asta olib ketaveraychi. Xo'p, mana bu sandiqda tapor bo'lsa kerak. Have Cory? Dadamning uyida nima qilyapti? Dada, uyingizda Have Cory nima qilyapti? Nima deyishga ham tilim ojiz. Demak, mavzuni o'zgartirish kerak. Har holda Have Coryni onamning uyida uchratib qolmasam kerak. Dada, eshityapsizmi? Aytgancha bu onamning uylari edi-yu. Bo'ldi, men Have Coryni qayerdan topishni aytmayman. Ota-onalaringdan borib so'rasalar o'zlari berishadi.
Hevkori blokini Trail Chamber strukturasida 2% hollarda uchratish mumkin. Aytgancha Trail Chambers esa mana shu strukturani qabul qilaveradi. Bu yerda Trail kaltini topib vaultni ochasizlar. Ha bilaman, yana tushunmadinglar. Endi 1.21 ga chuqurlashib ketamiz. Trail kalti, ya'ni siz Trail Chamberga kirib kaltni topmoqchisiz. Kalt esa bir sandiqni ochadi. Oddiy sandiq emas, endi tushunishinglar uchun sandiq dedim. Aslida vault. Vaultning ichida esa bir yilda ham erisha olmagan narsalaringizni bir zumda erishishingiz mumkin. Va 2% hollarda Hevkori ham chiqib kelishi mumkin. Bu degani Umarning gaplaridek 100 ta vaultni ochishdek gap. Bitta kalit bitta vaultni ochadi. Esinglarda bo'lsa, biz yangi qurolni yasash haqida gapirayotgan edik va uni yasashda Hevkori kerak edi. Endi Hevkorini qanday topishni bilasizlar, ammo biroq lekin yangi qurol Hevkorini o'zi bilangina yasalib qolmaydi. Hozir yana 2 soat gapiradi deysizlarmi? Yo'q, bu 3 soatlik mavzu. Qurolni yasashda Hevkorini oldiga Brizrot, ya'ni Harry Potterning sehrli tayoqchasiga o'xshaydigan tayoqcha ham kerak. Bu tayoqchani esa yangi mobdan olishinglar mumkin, ya'ni Briz Kuchenskiydan. Bu niger ham anoyi emas va bu shamolni boshqarib tornado hosil qiladi desam ishonasizlarmi? Ishonmanglar, bu yolg'on. Briz, ya'ni o'zbekcha tarjima qilganda shamol degan ma'noni bildiradi. O'zim ham tarjima qilgandan keyin bilib oldim. Briz hozirda faqat Trail Chambersda uchraydi. Biron narsaga hujum qilganda shabada katta masofaga sakrab harakat qiladi va shamol zaryadini otish bilan hujum qiladi. Shaxsan bu mod menga juda yoqdi, chunki uni o'ldirganimizda Briz tayoqchasi beriladi va uni verstakka tiqqanimizda shamolni o'z qo'limizga berishadi. Va biz bemalol o'zimizda shamolni boshqara olishimiz mumkin. Lekin Brizni o'ldirish oson emas, chunki unga kamon o'qi va sanchiqi, nayza tegmaydi. Faqatgina qilich yoki shunga o'xshash qurollar bilan o'ldirish kerak. Menga qolsa qanday o'ldirishni o'zim bilardim. Men o'zi The Mask qurolini yasashni aytayotgandim. O'sha yangi mob haqida ham tushuncha berib o'tdim. Nihoyat Brizdan tushadigan shamol tayoqchasini, ya'ni Brizrot va Hevkorini birlashtirib yangi qurol yasash mumkin. Yangi qurol nimalar qila oladi? U bilan tepadan pastdagi o'ljani o'ldirmoqchi bo'lib, sakrab pastga tushmasa, o'ljani ursa, o'zini joyini saqlab qoladi, bla bla bla. Bilaman, tushunmadinglar. Qarorchi, o'zimizda tilda tushuntiraman. Siz tepadasiz, pastda esa zombi bor. Lekin joningiz juda kam. Pastga tushsangiz o'lib qolasiz. Qo'lingizga yangi qurol Zmesni olasiz va pastga hech qanaqa qo'rquvlarsiz sakraysiz. Joningiz 1% dan ko'proq bo'lishi shart. Chunki har qanday balandlikdan pastga tushguncha zombini ursangiz, joningiz 1% gina ketadi. U uchun yerga tushmasiz zombini urishingiz kerak. Qaytgancha tepadan pastga tushayotgan payt bir zombi yoki boshqa mobni ursangiz, yonidagi moblarga ham ta'sir qiladi. Ya'ni ularning ham joni ketadi. Zmes quroli haqida ma'lumotlarim shu edi, boshqa ma'lumotlar topa olmadim yoki boshqa ma'lumotlari yo'q, yoki esimdan chiqib ketdi. Qarochi shular. Yangi mob Armadillo. Aslida Armadillo deyish kerak, ammo Armadillo o'zbekchilikka to'g'ri keladi. Bu mob 1.21 da qo'shiladigan yagona biozor mob bo'lib, buni ham sizga foydasi tegishi mumkin. Armadilloni boqib ko'paytirsa bo'ladi, ya'ni ularning ko'payishi o'rgimchak ko'zi orqali bo'ladi. Yana video tugagach kommentda o'rgimchak ko'zini qayerdan olamiz deb asabga tegayotmasligingiz uchun hozir o'rgimchak ko'zini qayerdan olishlarini aytib o'taman. Bo'lla, hamma kutgan damlar. O'rgimchak ko'zini o'rgimchakdan olasizlar. Dabo hazillaydi. O'rgimchak ko'zini kreativdan olasizlar. Bu ham hazillaydi. O'rgimchakni o'ldirsanglar, uni ichidan ko'zi chiqib keladi va u bilan armadillolarni ko'paytirishingiz mumkin. Va 1.20 versiyada qo'shilgan brush, ya'ni cho'tka yordamida ustini tozalasanglar, armadillo qopig'ini beradi. Bu oddiy narsa emas. Bu qopiq bilan biz o'z itimizni ustiga bronya qilib olsak bo'ladi. Bu narsa ham menga juda yoqdi, chunki bu bronya oddiy narsa emas. Itimiz Creeperni oldiga turgan bo'lsa ham bu bronya itni saqlab qoladi. Tushundinglar degan umiddaman. Bugungi videomiz shulardan iborat edi.